12. Yüksek kızgınlık. Abdori Doktor Erkin Sıdık. Mutaxassislar muvaffaqiyat qozongan kishilar ustida tadqiqot elib borganda, ularning unvoni, aqlligligi, o'qish tarixi va boshqa omillarga nurg'un kuch ajratadi. Ammo muvaffaqiyatlik bo'lishda yuksak qizg'inlikning o'ynaydigan roli nihoyat zo'r bo'ladi. Agar siz o'z xizmatingizni so'ymaydikansiz yoki yaxshi ko'rmaydikansiz, uningda muvaffaqiyatlik bo'la olmaysiz. Odatdagi odamlarning nihoyat cho'ng muvaffaqiyatlarni qozonishida muhim rol o'ynaydigan narsalarning biri yuksak qizg'inlikdir. Bir liderning hayotida yuksak qizg'inlikning o'rnini ola oladigan boshqa narsa yo'q. Tövəndikisi har bir lider cho'qim bilishga tegishli 4 haqiqatdir. Birinchi, yuksak qizg'inlik muvaffaqiyat qozonishning birinchi qadami. Sizning istikingiz sizning taqdiringizni belgilaydi. Tövəndiki doiralarga qarab baqsangiz, ularning yuksak qizg'inligiga hayron qalasiz. Gandining istigini kishilik huquq, Churchillning istigini erkinlik, Martin Luther Kingning istigini barobarlik, Bill Gatesning istigini bo'lsa texnologiya. Odatdagi hayotdan ustun turadigan hayotga ega bo'lgan kishilarning hammasida ulug' istaklar bo'lgan. Bu so'z hamma sohalarga mos keldi. Ojiz istak faqat kichik natijalarni vujudga keltira oladi. Bu xuddi kichik o't ozroq issiqni vujudga keltira olgandek ish. Sizning o'tingiz qancha kuchli bo'ladi ekan, sizning istikingiz qancha kuchli bo'ladi ekan, siz qo'lga keltira oladigan utuqlarmi shuncha ko'p bo'ladi. Ikkinchi, yuksak qizg'inlik sizning irodangizni o'stirdi. Aytishlarga asoslanganda, qizg'inlik ancha yuqori emas bir yigit Gretsiyalik faylasuf Sokratning yeniga kelib, "Ulug' Sokrat, men qishingizga bilim elish uchun keldim" debdi. Bu faylasuf o yigitni dengiz bo'yiga olib, uni suvning ichiga kirib, uning beshidan pastga besib, suvning ichida 30 sekund tutib turibdi va uni qo'yib berib, suvning ustiga chiqargandan keyin Sokrat o yigitdan "Hozir nimani istaysan?" deb so'rabdi. O yigit "Ulug' ustoz, men bilim istayman" deb javob beribdi. Sokrat o yigitni yana suvga besibdi. Suvning ichida oldingi qitimqidanmi uzunroq tutib turibdi hamda heliq savolni yana so'rabdi. Bu jarayonni bir qancha qitim takrorlagandan keyin faylasuf o yigitdan qaytilab, "Sen hozir nima istaysan?" deb so'raganida o yigit "Havo, men havo istayman" deb javob beribdi. Sokrat mundaq debdi: "Yaxshi, sen bilimga xuddi hozir havoga tashna bo'lgandek tashna bo'lsang, sen uningga cho'qim erishsin." Yuksak qizg'inlikning o'rnini ola oladigan boshqa narsa yo'q. U orzuning jini. Agar siz bir narsaga nihoyat qattiq intildikansiz, siz uningga erishish uchun zarur bo'lgan irodani cho'qim topa olasiz. Ashundaq darajadagi bir istakka ega bo'lishning birdan bir yo'li o'zida yuksak qizg'inlikni yetildirishdir. Üçüncü, yuksak qizg'inlik sizni o'zgartirdi. Agar siz boshqalarning qanday tushunishi bo'yicha emas, o'zingizning yuksak qizg'inligi bo'yicha ish ko'rdikansiz, siz cho'qim o'zini bir ishga texmi atgan, nihoyat usulliq odam bo'lib chiqa olasiz. Bu sizning boshqalarga ta'sir ko'rsatish kuchingizni oshirdi. Eng oxirida sizning mijozingizga qaraganda, sizning yuksak qizg'inligingiz texmi muhim rol o'ynaydi. 4. Yuksak qizg'inlik mumkin emas ishni bir mumkinlikka aylantira oladi. İnsanlar shundoq yaratilganki, agar bir narsa sizning butun vujudingizni qo'zg'atadigan, mumkinsizlik o'zligidan g'oyib bo'ladi, yuragingizdagi bir parcha o't turmushingizdagi hamma ishlarni osonlashtirib etadi. Shunlashqa yuksak qizg'inlikka ega liderlarning ish unumi nihoyat yuqori bo'ladi. Yuksak qizg'inlikka ega, biroq ancha ko'p iqtidorga ega emas liderlar, nihoyat ko'p iqtidorga ega, biroq ancha qizg'inligi yo'q liderlarga qaraganda texmi ko'p utuqlarni yarata oladi. Ilova. Kitobdagi mazkur qismning beshida avtor unumlik liderlarning hayotini xulosalab, ularning bir muqim qilibga tushmaydiganligini o'tirg'a qo'ygan.
Hamda dunyodagi eng cho'ng 500 shirkatlarning liderlarining tangdin to'lsi oliy maktabda bakalavrlik o'qishida o'tiral o'qiganligini 75%dan ortiq Amerika prezidentining sinfdagi tuvanki yerim balalar qatorida o'qiganligini hamda 50%dan ko'proq millioner korxonchilarning oliy maktabni to'liq tugatib o'qimaganligini misol qilib tushuntirgan. Onun bu yerdagi demoqchi bo'lgani bir odamning o'qishi bak yaxshi bo'lib ketmasimi, agar bir ishga nisbatan nihoyat yuqori darajadagi qizg'inlik qilib bo'ladi ekan, hamda shu ishni vujudga chiqarish yo'lida tegishlik badal to'laydi ekan, u odamning muvaffaqiyat qozonishi yanala butunlay mumkin ekanligidir. Mən farzandlarimning maktablardagi har xil yig'inlarga borganda, maktab amaldorlari va o'qituvchilarning sinfda egillagan bilim, keyingi hayotda lozim bo'ladigan bilimlarning faqat yarmig'ili barobar keladiganligi, qolgan yarim bilimlarni bo'lsa, o'qishdan sirtqi har xil ijtimoiy faoliyatlarga qatnashish orqali egallashga to'g'ri keladiganligi haqida aytganlarini ko'p qatim anglagan. Amerikada odamlar uchun bor bo'lgan fursatlar nihoyat ko'p bo'lib, hamma odamlar o'sha fursatlar oldidami barobar. Shundaqla har bir yosh uchun darsxonaning sirtidami jonga nihoyat asqatadigan bilimlarga erishish imkoniyatimi xeyli to'liq. Biroq bundaq ahvol boshqa davlatlarning hammasida yo'q. Bor bo'lgan taqdirdami Amerikadagi bilan o'xshash darajada emas. Şunlaşqa Amerika dünyada fursatlar makani deb ataladi. Mən 1970 yılları bütün Xitay dövləti boyunca ziyolilar kurash qilinayotgan, bilimning keragi yo'q degan sapsatda hamma yerni qaplab ketgan bir davrda o'rta maktabda o'qigan. Ayni vaqtdagi bütün jamiyatni qaplagan cho'ng iqimga qarama-qarshi yo'l tutib, bilim cho'qim asqatadi deganni o'zim uchun bir aqida qilib tanlagan. Hamda qattiq tirishib bilim egillagan edim. Mən yoshlarning hozirma shundaq bir aqida bilan yashashini umid qilaman. Maktabda yaxshi o'qiy olmaydiganlarning ichidami cho'ng-cho'ng ishlarni qila oladigan odamlar chiqadi. Lekin cho'ng-cho'ng ishlarni qilish uchun maktabda nachar o'qish shart emas. Onun aksicha yaxshi o'qiganlarning muvaffaqiyat qozonish fursati yaxshi o'qimaganlarnikiga qaraganda selishtirg'ili bo'lmaydigan darajada ko'proq bo'ladi.